Aka, ovoz nechi pul bo'ldi? 22,5 ga sotilibdi. Aka, nechi pul bo'lyapti? Nechi pul bo'lyapti? 25 million. 25 million savdosi turibdi. Qizildi savdosi hali ham pishmadimi? Yo'q. Sotasimi to'qaman uni? Nechi pulga chiqdi? 21 million 500. Molingizni rasmini bering. 21 million 500 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Berishmayapti. Hozir aka qaysi biri bo'lyapti? Olami? Nechi pul? 26 million. Mana shu ola 26 million savdosi bo'lib turibdi. Oz-moz rasxodga gapirsa bitadimi tog'a? 200 ming beradi. Nechi pul qilishyapti aka? 24 million savdosi bo'lib turibdi. Bor barakanina. Ey, bor barakanina. Ey, barakanina gapirsan. Bering aka, berib yuboring endi. Ey, bor barakanina. 4 million ayna bor baraka. Uka. Barakanina, uka. 24 million savdosi bo'lib turibdi. Rozimisiz? Murod aka qaysi biri? 17 million 300 ming. 17 million 300 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Aka, nechi pul so'rayapsiz novvosga? Bozor nechi pul qildi? Bozor 20. 20,5 yo'q, 25. 20 million qilishyapti ekan. 20 million 500 mingga o'tib ber deyishyapti ekan. Egalari hali bermabdi. Aka, telefon nomer berasizmi? Aytavering. 90lik. 90lik 832 832 03 22. 03 22. 20 yo'q deyishyapti. Aka, yoshlari necha yosh? 1 yashar endi bo'ldi. 12 oylik bo'lyapti. Yashar. Alisher aka, necha pul bo'lyapti aka? 22 million 600 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Alisher aka necha yosh ekan aka? 1 yashar. 1 yashar. Bering aka, berib yuboring. Sen bermaysan. Ber, aka, beraman. Sen o'zing. Bering aka. O'zim o'zim to'kyapman. Xursandmisiz? Sizga yedim bo'ldi. Xursandmisiz? Ol uka, baraka topib qo'ying. O'sha sen. Alisher aka olib baraka top deb qo'ying, bir oz. Beraman. Alisher aka bir marta qilmang. Nima talabasiz? Aka Bo'pti. 23 ga ham olaveraman shu molingizni. Xo'p, bo'pti. Ertaga keyin ko'z ko'zga tushib bor. Yo'q, bo'p chekka o'zi. Cheki olganim yo'q, ama toza sotaman. Ha, bo'pti, toza bo'ldi. Bering Alisher aka, berib yuboring endi aka. Nechi pulga tutadi endi? O'sha 600. Shep. Ozi qopti aka, jicha yuringchi berib yuboradi. O'zi 750 dan olishyapti. Yana 100 ming oshirchasini olgilari kelyapti ularda. A jicha qo'shingchi aka berib yuborishadi. Ha, bo'ladimi? Belar ishlab ketaylik. Alisher aka xursand bo'laman. Hech nima bo'pti, endi qilganimiz yo'q. Biz ham to'g'ri gapda. Boqqani olib kirib ketaman aka. Bitta xunuk molim bo'lsa sotib olib uni vaqt. Endi borku, endi so'kilib gapiraman. Alisher aka. Pul berasan? 22 million 600 ming so'm. 20 milliondan 22 million 600 ming. Bizda dunyo farqi yo'q. Ha, 20 million. Tepaga chiqarib qo'yinglar. Yoniga olib bir qarish narxi. Ha, puli ham bir qarish pastda bo'lyapti. Akajon, novosga necha pul so'rayapsiz? 21 million. Bozor necha pul qildi? 19,5 ga bermayapsizmi? Necha yosh ekan aka yoshlari? Hali 1 yoshga borgani yo'q, a? Telefon nomer berasizmi aka? Yo'q, sotaymiz. Sotasizmi? Bozoringiz bersin aka. Aka necha pul bo'lyapti? Necha pul bo'lyapti? Necha pul bo'ldi aka? 18 million qilishib berishmabdi. Aka necha pul bo'ldi? 22 million 700 mingga sotildi. Akalar mana shuni olsin sotilibdi taroziga 60 ming so'mdan 506 kilo chiqibdi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Ular qonot aka, o'sha kilo. Qaysi sotildi aka? Akajon qaysini oldingiz? Bu ikkovini. Ikkovini? Necha pulga? 53 ga ko'ring. Buni 53 millionga olishibdi. Xursand bo'lib, rozi bo'lib bering. Akajon qaysi savdo bo'lyapti? Qorami? Necha pul? 23. Ye, 20 million. Qizil 23 bo'lyapti. 20 million savdosi bo'lyapti. Bunisi 23 million savdosi bo'lyapti. Bas 200 ming aka. Olmay qo'yaver mardon. Aka, molingizda aka. Past turish bas. Asheta bor-da. Manini 12 million toza o'zi cheki, o'zi afarmena, pafarmena yo'q. Lozimsa bor baraka. Ye, aka, men beraman, aka, chekini, aka, keling. Aka, bir marta gapim oling. Aka, qattiq gaplashmay qo'yaman. Keling, aka, 25 ming sanasini. Mani gapim olib chiqib bersangiz olaman aka. Ol aka. Bor baraka 25 ming olib chiqib ber. Haydi. Necha pul bo'ldi? Necha pul? 12 million bo'ldi. 12 millionga sotildi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Assalomu alaykum. Nima qilyapsiz? Nech pul olib ketdi? Bigirish. Ha. Nech pul? Qani, Aliyor, bir Aliyor var pula. Bigirish. Nech pul bo'ldi? 100 kam 25. Qori. O'zi 24 million 900 mingga sotildi. Barakasi bo'ldi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. Hammasini gapini olyapman aka. Aka 600 ming so'm o'zidan o'zi shunday qo'shilib qoldi hozir. Yurg'izing. Nech pul bo'lyapti aka? 22 million 600 ming so'm savdosi bo'lib turibdi. Bering akajon, berib yuboring. Qo'shing beraman. 5 chiqim bedanlar tozda. Berasan 22 million 600 mingga sotib. Tozda. Tozdan Cheki ham o'zim. Ha? Ola sotsin, ola oling. Yana berasiz. Mana qara. So'rab olaman hayrat aka. Ey, mana qara, kerak bo'lsa 15 mingning bo'lmasa damasga chiqolmaysan. Mana qara. To'g'rimi? Mana uni xursandchilik 100 ming beradi yana bor. Mana uni xursandchilik bilan 22 million 700 mingga bor baraka. Bering aka, berib yuboring. Ha, xursandmisiz? Xursand bo'lmayapman-da. Yo'q, siz olavering, sizga berdi. Yo'q, aka, olib. Xursandmisiz? Mana qara. Ha? Mana qara. 22 million 600 ming so'm shunday qo'shdim. Yo'q, aka. Gapini qo'shdim. Yo'q, yo'q. Bersa oling. Toza, bo'lsa oling. Ber. 700 tozaga berasan. Hozir 22 million 600 ming so'm bo'lsa oldim. Gap olasanmi? Mana xursandchilik bilan yaxshi inson. Gapirish nima bu? Men sizni bersangiz. Nech pulga bitta aka? 22 million 700. Aka savdosi nech pulga chiqdi? Nima bo'lyapti? 26 million bu oshib ketdi. Nech pulga chiqdi aka? 26 millionga savdosi chiqdi. Berishmayapti aka. O'ziga yarasha bo'ladi. Buni borada narxi to'xta. Amaki, men sizga aytyapman. Xursandchilik bilan baraka. Oz aka, ishni bitqizing endi. Yo'q, yo'q, beti chiqmayapti. Videoga chiqadi. YouTube'da ko'ramiz. Bor baraka. Bahridan uz deb yozsangiz chiqadi. Bahridan uz deb yozsangiz chiqadi aka. Ana baraka. Mana shu qoramol savdo bo'lyapti. 26,5 million. Bering endi aka. Amaki. 26 million qancha? 500 ming. 26 million 500 ming so'mga berishmayapti. Solashit mana mimon solashit. Danna partofda. Danna partof yashirin. Aka sizdanmi? Nech pul qildi bozor? 25 qildi. 25 million. 28 kam. Egasi 28 million pul so'rayapti ekan. Bozor 25 million qildi. Aka nech pul bo'ldi Navoz? 20 millionmi? 300 ham bor. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. 20 million 300 mingga olishibdi. Aka Navoz sizlardanmi? Bizlar. Nech pul so'rayapsiz aka? Beraverasiz. 30 million 200 ming qilishdi. 30 million 200 ming so'm savdosi bo'ldi. Aka telefon nomer berasizmi? Beramiz. Aytavering. 91lik. 91lik 326 326 45 80. 45 80. Qaysi unaqa?